Bu tuproq necha avlodni boqdi. Lekin endi uning hidi yoshlarga og'ir kelyapti. Telefon ortidagi hayot unga haqiqiy hayotdan chiroyliroq ko'rinardi. Sherzod, tur, dalaga chiqamiz. Dada, futbol bor, o'zingiz chiqib turoring. Paxtani shira bosibdi. Darhol dori sepishim kerak. Lekin bu yoqda bank pul bermayapti. Alo, Sherzod. Bugungi o'yinga tikkani pul topdingmi? Topdim. Ombordagi 20 qop bug'doyni olib chiqib sotdim. Fermerlik uyat emas-ku, aka. Nega bunaqasiz? Men senlardek dalani odam emasman. Kerak bo'lsa, otamni bir yilda topgan pulini men sekundda topaman.